Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Alo. Kecha nima ishlar bo'ldi kecha? Что стоит? Qaysi tilda gapirasiz? Tojik? Ha, tojikmisiz? Ha, O'zbekcha bilmaysizmi? Bilaman. Bilasizmi? Ha, mashinangizga qo'lim bitta qo'ysam bo'ladimi? Qo'ying. Qo'limda girja bor-da. Qarang, men Samarqandga bugun keldim-da. Mehmonmiz. Ha, mehmon bo'lib kelganman-da. Aeroportga borishim kerak-da. Qanday borsam bo'ladi? Aeroportda nima qilasiz? Aeroportda Amerikaning Yaponiyasiga borishim kerak-da. Sizmi? Ha. Ha, xo'p, mayli. Shunda yo'lga chiqasiz. Hozir. Oh. Chapga qayt. Nima qilyapsiz? Meni oyoq Nimasiz? Meni oyog'imda давление bor-da, shuning uchun mana shatamizdan qochsam kallamga suvjilik beradi-da, kallam termizi bosiladi keyin. Tapchkangizni tayanib qichishingiz kerak. Shuning uchun aytyapman-ku, давление bor deyapman-ku oyog'imda. Kulgili gap bu, odam ustidan издеваться qilmang, ahmoq qilasizmi odam? Kulganim yo'q. Yo'lingizni tushuntiraymi, ketasizmi? Mashina siznikimi? Maniki. Yana qanday mashinangiz bor? Qanaqasi kerak? Mersingiz bormi? Topiladi. Mers yaxshimi, BMW yaxshimi? Bilmayman. Yo'lni ko'rsataymi sizga? Ha, yo'l tushuntiring, qanday borsam bo'ladi u yer? To'g'ri ketsangiz, To'g'ri juraman. chapga yurasiz. Ha, chapga juraman. Qara, Fardin akani taniysizmi Yo'q, Samarqandni? sizga yo'l kerakmi? Ya menga yo'l kerak, endi Fardin akani taniysizmi? Samarqandda hamma Yo'q. taniydi-da. Yo'q, tanimayman. Siz ertan mana mayak ichasizmi, ichmaysizmi? Nima qilaman? Mayak ichasizmi, ichmaysizmi? Nima u? Tovuqning mayagi bor, ertalab ichsa давление ga, anavga сахар ga davosi bor debdi. Men ertan mana ichaman, bugun ichmay chiqdim. Крыша ngiz ketganmi sizni? Yo'q, men tentakman-da. Справка ngiz ham bor. Bor, sariq. Xo'p. Yo'l ko'rsataymi sizga? Ha, qanday borsam bo'ladi? Vertolyotga chiqamisiz? Men shu aeroportda vertolyotda ketaman-da, men bitta o'zimni. Aeroportda vertolyot nima qiladi? Men aytyapman-ku, men jahon chempioniman. Kulyapsizmi, men ishonmayapsizmi? Uxlash bo'yicha birinchi o'rinda olganman kecha. Ishonaman sizga. Uchib ketib. iPhone'ingiz 17 mi? Bitta tashlab ko'rsam bo'ladimi? Ha? Chiqsin, chiqsin. Chiqsin, chiqsin. Ya, men ham niyat qilaman-da. Allo. G'ani. Go'shing bormi? Sug'ini qo'ylarni sotib olaman. Ya, o'zi sal kirishib ketdim. 10 men 17 ko'rmaganman-da, ko'rganman. Meniki ham bor edi. Ha, sotib yubordingiz. Yo'q. Anavisi yo'q-da uning. Память to'lib qolgan. Kichkinami память i? Ya, память kattadagin issiqqa anov bo'lib qoladi, zaryad olmay qolyapti. Chiqing shunda yo'lga. Aha. Yo'lga chiqqaningizdan keyin chapga Bunday qaytasiz. To'g'riga juraman. Ha. Necha metrlar juraman? Yo'lga. Ya, kulgili gapda, odamdan yaxshi qoladi-da, mehmonni ustidan kulgan mezbon ertaga ishi jirishmay qoladi. Sizdan kulganim yo'q. Yo'lni tushuntiryapman Ha, o'zi. to'g'ri chiqaman. Ha, to'g'ri yurasiz. Shunda yo'lga chiqing undan ko'ra odamlarga aytasiz. Nima bo'lyapti sizga? Belimda anov borda, tomir borda. Aha. Shunga suv jilib ketganda. Aha, to'g'riga jura. Nima qarayapsiz? Ya, uyalaman, menga birov qarasa, to'g'riga juraman. Ha. Keyinchi Bitta narsa qaytib-qaytib so'rayapsiz. Men tentakman. Tushuntiryapman man sizga. Tushunmayapsiz. Nima qilay? Aytyapmanku, men tentakman-da, tushunasizmi? Shuning uchun meni xotiram yaxshi eslamaydi. Kibrmisiz, kibrmasmisiz? Yo'q. Bitta chizib ko'rsatalasizmi? Qanday borish bunday mana yerda o'tirib chizib ko'rsatalasizmi? Turing, nima qilyapsiz? Chizib nima qilaman? Undan ko'ra aytib qo'yaman. Men maktabda geometriyada yaxshi o'qiganman-da, matematika mana chizsangiz tushunaman. Yo'q, chizolmayman. Aytib qo'yishim. Kibrmisiz? Kibr emasmi, aytib qo'yaman. Kimga aytib qo'yasiz? Siz aytib qo'yaman aeroportga. Aeroportda tanishingiz bormi? Yo'q. Aytib qo'yaman deyapsiz-ku. Просто aytib qo'yaman deyapman. Ketaman deyapsiz. Ha, olib borib qo'yaman deyapsizmi? Ha. Necha pul olasiz undan? Pulingiz kerak emas. Pulingizni olmaysizmi? Lekin pulim ham yo'q, olib borib qo'yasizmi? Men to'g'risi bilan Bo'ldi, o'tiring, olib qo'yib ketaman. Mana shu sizga. Shatot. Jizimning suvi ovshin dashqa, Toshkentda ham, Samarqandda ham hamma joyda bor. Juda shirin, do'konlarda ham bor. Bitta ochib ichib ko'ring, ta'miga bitta baho bering. Tirnog'im bilan ocholmayman. Bering, men ochib beraman. Ko'p suv 1 2 3. Ya shit ochibdi. Bu ovozi chiqishini qarang, bitta iching qarang, ta'mini aytasizda. Olib borib qo'yganingizga beraman-da buni. Uzr. Yaxshimi? Buni o'zimiz ishlab chiqaramiz. Sizmi? Aha. Ya hazillashyapman, tog'am ishlab chiqaradi. Mashinangizni olib borib qo'yasiz, minaveraymi? O'tiray, olib qo'yaman. To'g'risi mana. Olib boraman deyapman siz. Eringiz erta urmayman, men mashinangizga mingan. Erim yo'q. Eringiz yo'qmi rostdan? Yo'q. Otingiz kim? Bitta duoyim qilib qo'ying. Ana shu bo'ladi. Duo qilib qo'ying. Kim otingiz? Fatima. Fatima menga berdi, Fatima meni mindirdi, hech kim. Mindirganim yo'q, moshinga mindiraman. Ha, Fatima meni mashinaga mindirdi, hech kim Fatimanikiga minmasin. Fatima har doim ishi rivojini bersin. Moshinaga mindirasiz. Ha, mashinaga minmas, mashinaga minmasin. Nimaga minsin? Moshinimga minsin, mayli, o'zimga minib nima qiladi? Ya men o'zingiz aytganim yo'q. Ha, mashinaga minsin, o'ziga mashinaga minmasin, o'ziga minsin. Keyin ishi jirishib ketsin Fatimaning, har doim shunday kilib jirsin. Plan berasizmi? Beraman. Necha pul berasiz? Necha pul kerak? 100 ming yetadi. 200 ming qilib 500 ming beraman. 500 ming? 500 ming berar ekan, har doim o'ynab kulib yuring. Omin Alloh akbar. Oldiga minaymi? Oldinga mining. Men orqaga minishni yaxshi ko'raman. Orqaga minin, qo'rqaman, oldida qatday desangiz. Bular orqadan juraveraman men. Haydang.